mana lizingga Kobalt so'raganlar uchun 20 million 30 million atrofida puli bor akalarimiz uchun mana 2013-yilda ishlab chiqarilgan Kobalt. Nexia 3 so'raganlar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi 2-chi pozitsiyada. Mana yana Kobalt so'raganlar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiyadagi Kobalt avtomashinasi yangiroq variantda. Bundan tashqari Mercedes faralar o'rnatilgan. Xo'p, at 6 yozuvi ham qo'yib qo'yildi. Hayarlar yaxshi. Yon qismidan ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Normal. Xo'p. Kobalt so'raganlar uchun mana yana 1-chi pozitsiya Euro variantidan, Denov Mashina Bozori bor variantidan. Kobalt so'raganlar uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiyadagi Kobalt avtomashina. Kobalt so'raganlar uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiyadagi Kobalt avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinishini ko'rdik, motor holatlari. Mana dehqonning mashinasi. Mashina orqa tarafdan emas, dehqonlardan ko'rsatamiz. Xo'p, balonlari yegisek, yumshoq balonlar. Xo'p, 205-70 metrli dista balonlar taqilgan balon holati deyarli yangilik sifatida turibdi. Xo'p, tashqi qismida bu yerga faqat nikl o'rnatilgan, boshqa hech qanday o'zgartirishlar yo'q. Eshik ochki qismlarining ko'rinishlari, bu yerga Kobalt yozuvi bor, polik bor, chexol bor, chexollar normalligini chexol taqilgan, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizning ko'rinishi, yurgani 7900 km. 8000 ham bormagan, 7900 yurgan, bu yerga tarbiyalansak ham bunaqa chexollar o'rnatib qo'yilgan. Kaltingizda sabr bosing, orqa ochilsin. Xo'p. Shunga bo'lmagan mashina. Eshik orqa ochishkalari. Xo'p, bu yerda Kobalt yozuvi bor yana, polik, chexol har doimgidek. Xo'p, pardalar taqilgan. Yon qismidan ko'rinishi mana mashinani. Xo'p, bu yon tarafidan ko'rinishini albatta ko'rsatib. Mana bu yerdan ko'rinishi. Bu yerga Kobalt yozuvi qo'yilgan. Mana bu yerga. Xo'p, benzindami aka? Benzinda yuribdi, zapaskalar hamasi joyida. Mana zapaskalar hamasi o'z o'rnida, yangi bo'lib turibdi mashina. Xo'p. Kraska toza albatta. Kraska toza. Qayerda mashinasi bor aka? Bandixon tumanining avtomashinasi. Narxi qancha bo'ldi? 112 aytilar. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 103 ga berilmay turibdi. Varianti bormi buni? Barterchi? Variantga ham, barterga ham, men faqat naqdga sotiladi. Telefon raqamingizni aytorsiz? Ay, nomering ay. Arro, nomering men. Mhm, bo'ldi, bemalol ko'ravering. Videoni pauza qilib turamiz. 99 kodi bilan 958 8098 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar bemalol. Mana shu mashinaga qiziqqanlar bo'lsa. Nexia 3 so'raganlar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi 2-chi pozitsiyada. Yon qismlarini ko'rinishlarini bir ko'rsatib o'taman. Motorlar ochib ko'rsatib o'tmayman. Hamma biladi motorlar qanaqa holatdaligini. Nu, motorlar hamma ko'rgan motorlar. Xo'p. Yon qismlarini ko'rsin, ko'rdik. Balonlarga keladigan bo'lsa, balonlar. Xo'p, 195 ga 55, 55 lik diska balonlar taqilgan. Xo'p, balon hali normal tashlanadi, hali xizmat qiladi. Mashinani mana eshik ochki qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilgan audio sistemalari ko'rinishi. Yurgani 85 000 km tashkil etyapti. Video registrator, mejikar, unaqa narsalarimiz yo'q. Bu yerga tarbiyadan ustiga mana qanaqa narsa tashlab qo'yilgan aslida. Salonchi ko'rinishida o'zgartirishlar faqat shulardan iborat. Yurgani aytdim 85 000 km tashkil etyapti. Xo'p, shunday yo'q. Xo'p, mana eshik ochishga qismlari orqa taraf hamda orqa taraf o'zini ko'rinishlari mashinada. Xo'p, bir qo'l mashina deyishyapti mana. Ravon brendi ostida chiqarilgan Nexia R3. Metan gaz balon ustanovka qilingan 4-chi pokoleniyali metan gaz balonlari. Choklar albatta chirimagan, 2018 bo'lgandan keyin chirimaydi, keyinroq chiqadi. Xo'p, suv ichida ham chirimasa kerak menimcha. Xo'p, yurganini aytdik. Bitta qolgan narsasi narx qolyapti. Narxi 85 million so'm
narx qo'yilib turibdi. Bugun 75 ga berilmagan. Variantga yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Sho'rchin avtomashinasi. Kraskalar top-toza hamma joyi. Kraskalar hamma joyi toza. Bir qo'l mashina. Faqat telefon raqam qoldi. Telefonni berib aytib qo'ying. 94 kodi bilan. 516 21-60 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bemalol kelishib olishlaringiz mumkin. Variantga yo'q, variantga deb bezovta qilmanglar. Kobalt so'raganlar uchun mana yana birinchi pozitsiya Euro variantidan, sizdan qiziqdi, sizdan biroq bor variantidan. Albatta, konteynerlari ham bor avtomashinani mana. Yon qismlarining ko'rinishlarini bir ko'rib o'tdik. Balonlarga kelsak, yumshoq balonlar taqilgan, balon razmerlari 205 ga 70, 14 lik diska balonlar. Qop-qora etib qo'yibdi ekan, balon deyarli mana. Yangi diksiyasida turibdi. Ну, tashqi ko'rinishdan boshqa qo'shimcha hech qanday o'zgartirish kiritilmagan mashinaga. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, mana eshik asti qismlarining ko'rinishi, polik bor, chexol bor, bar o'rnatilmagan, bar yo'q. Yurgani mana 142000 km tashkil etyapti. Audio sistemada mana pioner magnetofondan qo'yilgan ekan. Ichi yaxtakkina bo'lib turibdi konteynerlar ishlab. Orqa qismida ham o'zgartirish yo'q hech qanday. Orqa ham xuddi shu zavoddan qanday shundaylik holatda. Bagaj ochoring. Orqani bir ochorasiz bagajini. Xo'p, bagajni oldir ochyapsiz. Bitta ko'rsatamiz. Mana yon qismlaridan ko'rinishlari. Xo'p, portasini bu yerda Kobalt yozuvi. Xo'p, mashinani zasini endi ochishadi. Xo'p, orqa ochildi. Xo'p, metan bo'lishi kerak. Mana metan gaz balonlar ustunovka qilingan, zapaskalar o'z o'rnida turibdi. Mashinada kraskasi haqida ma'lumot so'raymiz. Xo'p. Narxini hali so'ramadim, endi so'rayman aka. Ha, egasidan so'ray olasiz narxini. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska top-toza. Qayerda mashinasi? Denov o'ziniki. Narxini so'rashyapti akalar hamma. 18 deyapti, 83 deyapti. 50 necha aka? 15 deyapti. 2015 yil aka, 83 bo'lsa derasiz-a? Ha, o'z aytgan necha? 90 mi? 88 aytib turibdi. Variant bor? Variant yo'q. Barter? Barterga ham faqat naqdiy. Telefon raqamingiz? 97 kodi bilan. 535 88 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz akalar. Xo'p, mana mashinani ko'rinishini yana bir ko'rsatib o'taman. Mana mashinani. Mana lizingga Kobalt so'raganlar uchun 20 million 30 million atrofida puli bor akalarimiz uchun mana 2013 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt. Mana yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rsak, ikkinchi pozitsiyada motor ko'rsatayotgan hamma biladi, o'zi motorni qanday qilgani. Xo'p, balonlarga kelsak, deyarli yangidek holatda turibdi balonlar. 205 ga 70 lik 14 lik diska balonlar taqilgan. Yon qismlar ko'rinishini yana bir bor ko'rsatib o'taman. Xona ichki qismlariga kelsak, mana eshik. Eshik ichki qismlarining ko'rinishlari avtomashinada bu yerga Kobalt yozuvi o'rnatilgan, polik bor, chexoli o'ziniki. Xo'p, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarda ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Xo'p, bundan tashqari bu yerda mana bu yerga belgilab kelgan simlar hammasi medikar, fizikar hammasi o'rnatib olsa bo'ladi. Yurgan qancha ekan? 2 kurov yurgan mashina. Xo'p, orqa qismiga kelsak. Orqa qismlari mana eshik ochki qismlari, Kobalt yozuvi har doimgidek polik, chexol o'ziniki. Bu boshqa qo'shimcha o'zgartirish bo'lmagan. Orqasini bir ochamiz. Xo'p, qismlardan ko'rinishini mana ko'rib o'tdik. Orqada ham bu yerda Kobalt yozuvi hamda bu yerda ham Kobalt yozuvi qo'yilgan. Benzin, propan, tabletkami? Propan tabletka o'rnatilgan ekan mana choklari top-toza. Propan tabletka deyapti. Ha, zapaska damkalat hamma narsasi bor ekan uyda. Xo'p, kraska qaysi tomonda bor dedingiz? Bu tarafda bor. Aha, ikkita eshigi tepasida oldiroq-oldiroq kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza deyapti. Xo'p. Sarosiyor mashina dedingizmi? Uzunni mashinasi ekan mana. Xo'p, boshidan aytdim, 25-30 million puli borlarga beriladi ekan, qolgani uzog'i 7-8 oyga beriladi. Boshini shuncha bersa, qolganini shu 7-8 oydan keyin birdaniga berishi kerak. Barter bormi birorta mashinaga? Barter yo'q, a? Telefon raqamingiz nechaga? 91 kodi bilan. 970
38-38 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana shu mashinani olmoqchi bo'lganlar. Mana yana Kobalt so'raganlar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pasadagi Kobalt avtomashinasi. Yangiroq variantidan saka diskalar taqilgan, normalli turibdi saka diskalar. Mashina vidini albatta normalli yana ochgan. Yoqisidan ko'rinishlarni ko'rdik. Balonlariga keladigan bo'lsak, 205-ga 50lik 17lik diska balonlar taqilgan. Katta yana diska balonlar. Xo'p, yaxshi. Xo'p, tashqi qismida hech qanday boshqa o'zgartirish yo'q mana biz. Bu yerga faqat qandaydir nikl o'rnatilgan, bu yerlarga nikl qo'yilgan. Salon bir ko'rsataylik aka. Xo'p, salon eshik afshi qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Bu yerga Kobalt yozuvi qo'yilgan, polik bor, chexol bor, bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishi. Bu nimani monitor ekan o'zi? Monitorlar bilan qo'yilgan, yurgan qancha ekan aka? 54 ming kilometr yurgan, rullar mana o'zgartirilgan. Telefon qo'yilgan, bunday joy qo'yilgan, mejikar o'rnatilganmi? Mejikar bormi, mejikar yo'q. Video registrator ham yo'q, ha? Video registrator ham yo'q. Tarpidan sabab bunaqa narsalar tashlab qo'yilgan. Mana bunaqa chexollari ham yaxshi, qimmat chexollar ekan. Albatta e'tibor bersa, bu ham narxiga ta'sir qiladi mashinaning. Bu yerda poliklar ham xuddi shu shunday. Orqani ham bir ochib yuborsangiz aka. Sumka bo'lmagan mashina. Xo'p, eshik qapishga qismlari, orqa tarafdagi Kobalt yozuvi, mana yerda ham xuddi shunday polik chexollar. Bundan tashqari orqa tarafiga mana bunaqa karnaylar o'rnatilgan. Bu ham albatta narxiga biroz bo'lsa-da o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shunga yarasha narx ham belgilanadi mashinaga. Bundan tashqari Mercedes faralar o'rnatilgan. Xo'p, A6 yozuvi ham qo'yib qo'yilibdi. Ha, yaxshi, Kobalt yozuvi bor. Bu yerda nimada yuribdi ekan bu? Temir metan gaz baloni stanovka qilingan ekan. Va zapaskalar hammasi bor, ha? Zapaskalar hammasi o'z o'rnida mashinani. Shuning uchun salmon bor ekan. Xo'p, yaxshi. Yon qismidan ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Normal. Xo'p. Buni belgisi qanday ekan? Kraskasi aka? Qayerda? Shu yerdami? Petnachami? Petnachasi bor ekan o'sha yerda. Qolgan joyi toza, ha? Qayerning mashinasi bu? Termizniki. Narxi qancha bo'ldi? 100 ga aytib turibsiz. Bermaganingiz bo'ldimi bugun? 102 ga bermay turibsiz. Varianti bormi buni? Yetmay qolgani 1 oy kutiladi. Atak o'zi variantga yo'q, ha? Misol uchun 5-6 oyga deganda, undagi variantga yo'q. Barterchi birorta mashinaga? Barterga ham yo'q, faqat narxga. Telefon raqamingiz 88 kodi bilan 846 6646 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz.